Sotuvga Rostovni danchak, toza элитный danchak biyalaridan chiqdi. Bugungi sanamiz 10 fevral. Ona bolasi so'raganga ona bola, baytal so'raganga ham baytali ham bor. Mana uzun qashqaligi baytali. Bo'ylari taxminan 1,68 dan 1,70 gacha. Ona bolasi 1,68, baytali 1,70. Jonivor ko'kraklariga, kalla boshlariga bir ahamiyat berib qo'yasiz. Qoni toza, o'zi toza, terisi yupqa. Rostov danchaklaridan kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqasizlar. Bu jonivor dumg'oza chiqqan joylariga ham bir ahamiyat berib qo'yasizlar. Kelajakda mana baytal toyi ham 5-6 oylik biya bo'lib oladi, xudo xohlasa. Telefon nomerlarini qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Narxi kesuv baytal, mana katta qashqariy baytali, narxi 6000 dollar. Ona bolasini ham sizlarga 6000 dollar qilib beramiz. Mana jonivor. Ikkita biyamizni bittasi будённовский, kichkina qashqaligi, uzun qashqaligi danchak. Bu будённовский si yaxshi ayg'irdan chiqqan, bo'yini balandligi taxminan 1,72 atrofida uriymetrda. Hozirgi vaqtda 9 yashar, 3 ta tuqqan. Yaxshi ayg'irga qo'yib qo'yganmiz. Narxiga kelsa, narxini 8000 dollar deyapmiz, yana kami bor. Jonivor. To'rttasini bir joyda olaman degan ko'klarga ham kelishtirib qo'yamiz. Mana bu danchak dumg'oza chiqqan joylarga ham bir baho berib qo'yasizlar. Bunimizni 7 yashardan 8 ga o'tyapti, ikkita tuqqan, bo'yini balandligi taxminan 1,70 atrofida. Narxini 7000 dollar, kami bor. Bu ko'krak, kalla boshlariga, uzunligiga bir ahamiyat berib qo'yasizlar. Mana jonivor. To'rttasini bir joyda olgan aka-ukalarga kelishtirib beramiz, xudo xohlasa. To'rttasini olgan aka-ukalarga bitta bolasi ham bonus bo'lib ketadi. Mana jonivor, dumg'oza chiqqan joylari. Chiroyiga, rangi boshiga bir ahamiyat berib qo'yasizlar.